Hayır. Ha. Uçura şok ediyapsın mı? Yasanım. Basan bu vapsız ku. Yuvunupsız mı? Kan sertki keti yapmaz. Kendin oyun bilen mi? Kaçıp dur. Ha? Yok. Fatkıdım bilen. Uyan hatını almakçı. Ha. Çıptı aldılar mı? Yok hala. Endi olamız. Bunaqa konsepke 2-3 gün aldın çıptalı oluşadı. Yani şarmanda bu oturma. Ey, şakıldı o. Köp yapırmazsan ayak kim tozala. Kaç. Ha? Dam oluş bosa, hatın izge. İş bosa menge ya. Mayla, az kaldı. Nargiza, soğalarıma buldu. Vay, doğru ol girişim kere gidiyo. Oy zarf alarsız. Kızı çıkma Hazır. Hazır. İyi, iyi, iyi. Fatlıdın co, yaxşı mısınız? Sağlıklarınız yaxşı mı? Rahmat. Yüdegiler yaxşı mı? Rahmat, Xudo göstərir. İşləriniz yaxşı mı? Kirin iç gerege. Yo, Rahmat, biz keçimiz geregiydi. Adıl uyudu ama. Ha, uyudu ki ne etkendi? Nama, brancaya barmak için misiniz? Endi, siz ruhsat iz bilen, adıl ikelemiz kenarlarını aylantırıp kemok çiydi. Vay, sizler dam olaman deyizler o. Men ruhsat vermeyim ama. Rahmat. Can deyip ruhsat veremem. Rahmat, xola. Adıl can. Oğlum. Bola kalın endi Adıl can. Ke bola. Keldim Fatxidan. Yaxşı mısan? Yaxşı mısan? Rahmat. Rahmat. Yaxşı dam aldın mı? Ha, ketdim. Ket boy. Ake, iltimos men asi bilan boray. Assalomu alaykum. Ake, iltimos men asi bilan konsertga boray. Ey shaqildoq. Ake, iltimos. Shu konsertda. Bir kungina. Sensiz dam olay. Qo'y, tinch qo'y. Siz ayting. Yo'q, qo'y. Xalaqit bermaydi. Mayli, yaxshi boringlar. İlahim dostluklarına hiç kaçan köz değilmesin. Amin. Yaman nazarlardan özü saklasın. Yaxşı bari. Rahmat. Sağ olun. Rahmat. Kanı içkere getir. Yuh. Hıh. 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 Hemen dersine aralı durur sana. Hıh. Ne maaya kök yapırma. Fatxidan bu. Yangi maşin okusam mı? Bu bunda ait miyiz sana? Utkürü maşinasını inceleri aldım. Yeah. Ha özüne maşin olsayım buladık ki. Şaraitin var ki. Ha bitti cinayetini çap kılsayım. Bunaka maşinadan ikisini... Beradi. Xudo bersa mashina ham olamiz. Faqat chap yo'l bilan emas, peshona deri bilan. Ha, Fatxidan, uydagilar to'yimni saliq chamroq qilib o'tkazaylik deyshapti. Bilaman, dadamni sal qo'li kaltaroq bo'lgani uchun ham shunday deyapti. Bilaman, hozir hamma joyda to'ylar ixcham chiroyli qilib o'tkazilyapti. Nima kerak bor bunaqa dabdavali narsalar? Mana meni ham to'yim oddiy o'tib ketdi. Bir kunlik to'y o'tib ketadi, Odil. Bizning to'yimiz eng zo'r to'y bo'lishini istardim. Saodat qanchadan qancha sovchilarga rad javobini bergan, meni kutgan. Hatto Zokir degan bir boyvachcha og'aynim bor. O'shalarni ham bir necha bor sovchilarni qaytargan. Unga ham yo'q degan. Shuning uchun ham to'yim o'sha Zokirnikidan kam bo'lmasligini istardim. Bo'lmasa Saodatga armon bo'lib qoladi. Nima, Saodat shunaqa talab qo'ydimi? Yo'q, bu meni tashabbusim albatta. Bu shunga arziydi demoqchiman. Odil, sen hali ishga kirganing yo'q, pul topganing yo'q. Dadang ham faqat oylikka yashaydigan inson. Nima qilasan ularni qiynab? Zokir sovchi qo'yganini eshitgandan beri men undan zo'r to'y qilishim kerak deb niyat qilganman. Qarz olib bo'lsa ham Zokirnikidan kam to'y qilmayman. Shunday to'y qilayki, yetti mahalla gapirib yursin. Saodat uchun ham shunday qilmasam bo'lmaydi. Mayli odam. Shashlikni so'ndirmayman. Lekin bilib qo'y. Men hamisha yoningdaman, do'stim. Yaxshi kuningda ham, yomon kuningda ham qo'limdan kelgancha yordam beraman. Faqat bir holatdan tashqari. Nima nazarda tutyapsan? Agar jinoyatga qo'l ursam, do'sting emas, dushmaningga aylanaman. Yordam bera olmayman. Ha, unday bo'lsa bir umr do'st bo'lib qolar ekanmiz-da. Ishonaver, do'stim. To'ylaring juda ham chiroyli bo'ldi. Hammani havasi keldi. Hamma gapirib yurdi. Fatxidan akani jo'ralari ham kelib to'yda o'ynab juda o'rtani qizdirishdi-da. Men ham xuddi shunaqa to'y bo'lishini xohlayman. Biz birdaniga ikkita to'y qildik. Shunga yarasha xursandchilik bo'ldi. Qanaqasiga? Nikohimiz va Fatxidan akani hayotga qaytarib bergani uchun qo'shaloq to'y qildik.
Umrlari uzoq bo'lsin. Odil akani Fathiddin akadek do'sti borligidan juda ham faxrlanaman. Hamma rasmlarda birga tushgan. Harbiy xizmatda o'rtirilgan do'stlik bir umrlik bo'ladi deyshadi-ku. Odil aka harbiy xizmatga ketganda men 11 sinfda edim. Menga faqat o'zlari tushgan rasmlarni jo'natganlar. Endi biz ham dugonamiz. Xudo xohlasa bo'lajak ovsinlarmiz. Bu ikki do'st qayoqlarda qolib ketdi ekan, ha? Konsert boshlanishiga ham yarim soat qoldi. Balki chipta topa olmasdan kelishga xijolat qilib turishibdimikin? Yo'q, ular ikki kishi-ku. Ikkita askar bir amalda topib kelishar. Ha, shuni ayt. Ha, nima bo'ldi? Yana chekyapsanmi? Ha, endi asabiylashyapman. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Qo'yaver, chipta nima bo'ldi? Ola olmadim. Topa olmadim. Men ham ola olmagandim. Ertaga yoki indinga bo'ladi deyishgandi. Nima qilamiz? Bilmadim. Shoppa yeb qaytib ketaveramiz endi. Hazillashyapsan, Murto. Nasiba bilan Saodat nima deb o'ylaydi? Axir va'da berib qo'ydik-ku. Menga qara, bo'pti. Sigaretingni tashlagin. Tashla. Ey. Men va'dani umuman unutmayman. Bilding? Xo'p. Shunday ekan. Bo'ldi, bildim. Mana bu chiptalarni Saodatga to'ydan oldingi sovg'a sifatida berishim mumkin. Qo'yinglar. Barakalla. Bo'pti, ketdik. Bizni kutishyapti. Endi xijolat bo'lib o'ylab turgandim. Nasiba bilan Saodatning oldida yuzimiz shuvut bo'ladimi deb. Men borman, hech qachon uyalib qolmaysan, do'stim. Rahmat. Menga ertaga yo'yindinga bo'ladi deyshudi-da. To'g'ri, men ham shunday eshitdim. Ha, aytganday. Saodat menga gapirib berdi. Rahmat senga, do'stim. Ha, o'zim ham hayron qoldim. Nasibadan o'sha qiz Saodat ekanligini eshitdim. Ha, mayli. Mayli, yaxshilikka. Ketdikmi? Ketdik, yur. Ular ham kutib qolishgan. Nechinchi qatorda o'zi joy emas? Fathiddin akam shunaqalar, shunaqa. Hazir kechliklari ham bor ekan. Shunaqaga o'xshaydi. Ha, ana kelib qolishdi. Kuttirib qo'yganimiz uchun uzr xohlaymiz. Sağ ol qizlar. Namcha qolib ketdinglar. Ko'rsanglar edi, odam juda ham tumonat. Yaxshi ham Fathiddin bor ekan, epladi. Savdo. Bu Odil bilan to'ylaringdan oldingi meni kichik bir sovg'a. Oling. Qani? Buni sizga sizga. Men bilan konsertga tushayotganingiz uchun arzimagan tuhfa. Voy, mana buni qara. Rahmat. Aytganday. Konsertning vaqti bo'lib qoldi-ku. Kech qolmaylik, ketdikmi? Rost. Vaqt bo'lib qoldi. Yuring. Marhamat. Marhamat. Rahmat. Rahmat. Hammasini poylab turmaydi. Bo'la qo'y. Agar yo'lni bunaqa rasvoligini bilganimda hayotda kelmasdim. O'zi oyog'im tortmay turibdi. Tezroq haydasang-chi, muncha ming'ir-ming'ir qilasan. Xo'p, haydayapman, haydayapman aka. Shu bo'ya borgan yo'limizdan qaytsak ham bo'lardi. Nega bu yo'ldan hayda dedingiz, hayronman? Uff, jin ursin. Mashinani ham tagi degdi. Kira haqqingni beryapmanmi? Yana nima xohlaysan? Yo qo'shib beraymi? Asabim chatoq. Ming'irlamasdan hayda. Xo'p, xo'p aka. O'zi sendaqa past odamlarni jinim suymaydi. Past? Kim past aka? Sen pastsan, muttaham. Ikkalangan jonga tegding. Muncha ming'irlaysan. Boshimni og'ritding-ku. Jibriq. O'zini qarang aka. Jayin demasa odamni pastga chiqarib tashladi. O'zing ham tilim bor deb har narsani gapiravermadi. Xo'p, xo'p aka, xo'p. U ko'zingga qarab hayda, so'tak. Xo'p, ko'zimga qarab haydayapman-ku. Lekin baribir tushunmayapman aka, baribir tushunmayapman. Nega endi aynan shu yo'ldan ketyapmiz, shunga hayronman. Ha, uzr-ku, balki so'rashim kerak emasdir. Boyagi xaltachada nima bor edi? Tag'in sizlarga qo'shilib, meni ham boshim ketib qolmasana, uyim kuyib ketib. Ha? Xavotirlanma, sen o'ylagan narsa yo'q. Mashinani chetga ol. Chetga? Ha.
juda bo'lmay ketdi. Shamollab olaylik. Hop, hop, hop. Mı? Hazır, hazır. Gidelim Zülkece. Qurolni o'qlab axborot bering. Leytenant Luqmonov o'q otishga tayyor. Nishonga qara, bittalab o'q ot. O'q otish tugadi. Qurol ko'rikka. Teparoq ko'taramiz. Tekshirildi. Ana endi nishonni tekshirib, yig'ilgan Açkolarını hisoblaymiz. Qoyil Luqmonov, 3ta o'q 1 nuqtaga. Lekin hammasi aniq. 10talikda. Yaxshi. Tabriklayman. Rahmat, o'rtoq podpolkovnik. Zo'r. Ketdik. Vaqt aka, choydan oling. Rahmat. Baxtaka. Marhamat. Ey malol yozilib, mana bu nozg'imatlardan olib o'tiring. Olishib o'tiribmiz, Qodirjon. Rahmat. Bugun siz bizni aziz mehmonimizsiz. Eng hurmatli insonimizsiz. Va yo'lboshimizsiz. Baxtaka. Toshkentda nima gaplar? Xo'roz, hamma joyda bir xil chiqiryapti, Oftobxon. Kimdir olayapti, kimdir oldiryapti. Yana bittasi yutqazsa, bittasi yutayapti. Nima qilaylik?
şu yolga kirib qoldik. Yuragimizni changallab yursak ham nonimizni butun qilib yeb yuribmiz. To'g'ri vaqt aka, to'g'ri. Safimiz torayib boryapti. Jalolni ham o'ldirib ketishibdi. Bu Jalol sizni ishingiz emasmi? Yo'q. Men jamodonlarni endi joylab turgandim. Birdan bunaqa xabar kelib qoldi. Unda kimning ishi? Ish uslubiga qaraganda bu xo'jayinning ishiga o'xshaydi. Nima bo'lganda ham bizga ishimizni davom ettirish imkoniyatini yaratishdi. Endi bizni hech kim sota olmaydi. Dallar bilan saqovchi. Ular meni tanimaydi. Ularni Naryodagi sheriklarimiz yollagan. Xayriyati, bir noxushlikdan qutulibmiz. Ularni o'ylab ichimni it tirnayotgan edi. Xavotirlanmang. Lekin bu bizni yana ham xushyorlikka chorlaydi. Bizni har bir bosgan qadamimizni kuzatib turganlar bor. Sal og'irsak, tamommiz. Boshimizga Jalolni kuni tushadi. Ilhom, labbay. Qatiqchi ayol qalay? Borib turibsanmi? Ha, xabar olib turibman. Hamma tovarlarni Oyxonni o'zi yetkazib turibdi. Haligacha birorta ham xato ish qilgani yo'q. Sheriklarimiz molni ko'paytirishimizni taklif qilishyapti. Sizlar nima deysizlar? Xo'sh. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi ish qilmayapsan. Hali ham uxlamadingmi? Sizni kutib o'tirgandim. Ha. Narsalaringizni bering. Bermayman. Fatxiddin aka. Qayoqqa? Men ovqat tayyorlab turaman, xo'p. Chiqing, o'tirib ovqatlanamiz. Kiyimimni almashtirib olay. Xo'p. Yuring. Sen bo'lmaydi mana Nasiba. Bilasan-ku kech kelishimni. Siz qanday uxlayman? Qanoli. Menga qara, ana voyim bergan pulni bankka bordingmi yoki bormadingmi? Oy, bugun ulgurmadim. Aytgandek, 10-chi maktabga bordim. To'lqin aka maktabigami? Ha, o'sha siz o'qigan maktabga. Zo'r bo'pti-ku. To'lqin aka zo'r inson. Sınıf rahbarım bugün, bilesem mi? Ha, gapirib berdilar. Sizge salom aytdilar. Salomat bo'lsinlar. Pulni nimaga so'radingiz, tinchlikmi? Tinchlik. Odil qiynalib qopti. Unga yordam bermasak bo'lmaydi. Mashina olish qochib ketmas, to'g'rimi? Nima deysan? Yaxshi-ku, lekin pul meniki emas-ku.
Oyim banka topşiring deb beruvdilar. Oyim uni menga mashina beraman deb yig'ib yuribdilar. Ularni o'zim ko'ndiraman. Endi bu yerda do'sting qiynalib tursa, sen mashina olib minib yursang insofdan bo'lmas. Balki yaxshilab o'ylab ko'rarsiz. Mashina olish qochib ketmaydi, Nasiba. Ha. Mayli. Saudat ham aytgan edi. Dadasi qudalarni ham qiynamasdan to'yni kamtaringina qilib o'tkazaylik deganmish. Odil orzusi boshqacha-yu. Shuncha yil kutgan qizi hech kimga rozilik bermagandi. O'shanga uylanyapti. Shuning uchun shaharda dabdabali to'y qilmoqchi. U bilan gaplashib ko'rdim, baribir foydasi bo'lmadi. Mashinani keyinroq olamiz. To'g'ri, bir ham yaxshisizki, hammani o'ylab yurasiz. Qodirjon, bu yigitlar sal xayallab qolishdimi? Xavotir olmang aka. Bizning yigitlar ishni xamirdan qilsa urgandek qilishadi. O'zim shunga o'rgatganman. Bir kilosi yetib keldi. Oftobxona panikida. Shoda etik do'znikidan borib oldi. Qatiqchi o'sha yerga tashlab ketgan. Etik do'zdan? Bu yana kim bo'ldi? Oftobxonning uyida ko'p aralashib, e'tiborga tushmaslik uchun etik do'zga suzma, sariyog' tashlab ketamiz. Suzman ichida esa tovarimiz bor. Lekin buni etik do'z bilmaydi. Qodirjon, baribir hushyor bo'lish kerak. Shod etik do'zni bir hafta kuzatdi. U birovni haqiga xiyonat qilmaydi. Sinchkov ham emas. Qo'li ochiq, samimiy odam. Ishonsa bo'ladi xullas. Qolganichi? Yana 3 kilosi kelgan. Zokir bilan Shodot kelyapti. Yaxshi. Hocayim, Zokir bilan Shodi geldi. Ana vaqtiga yigitlar kelishdi. Sizlar o'tirtiringlar. Men hozir, ha? Yaxshi, bora qol. Chiqyaptilar. Ma'uzing ber. Xo'sh, ozgina ushlanib qoldik, hocayim. Hammasi joyidami? Ha, joyida. Mana, aytilganidek 3 kilo hojayim. Yana nima bo'ldi? Qaytayotganimizda Shodi bilan haydovchi ozgina g'ijillashib qoldi. Ana, u haydovchi shubhalandi, sezib qoldi shekilli, is olmasin deb. Shunga ozgina ushlanib qoldik. Jahling juda tez seni, Shodi. Hozirgina sen haqingda ichkarida gap bo'ldi. Bunaqa ishlarni sal og'irlik bilan hal qiladi ekan. Har holda orqalaringni tozalab kelgan bo'lsalaring kerak. Hammasi joyida, xo'jayin. Xavotir olmang. Qani yurlaring, vaqtiga kutib qoldi. Xo'p. Xo'p. Dadasi, choydan oling. O'g'lim, choydan ol. Endi o'g'lim, ko'rib turibsan. To'y harakati deb uyini sen xohlaganingdek mana ta'mirlab qo'ydik.
To'yga hammasi tayyor. Lekin hisoblab ko'rsam ancha muncha kamchiligimiz bor ekan. To'yga ham oz qoldi, to'g'rimi onasi? Ha, to'g'ri. Endi gap shuki, tanish bilishlardan qarz ko'tarmasak bo'lmaydi-yu. Dadasi, bir ham vahimachisiz. Ha, to'y oldi shunaqa vahimali gaplarni gapirib, odam yuragini siqmasangiz-chi, dadasi. Qo'ying shu gaplarni. Nima keragi bor? Ey, to'y bo'lsin, g'am bo'lmasin. Aytishadi-ku, qarz uzilar, xotin yonga qolar deb. To'g'rimi, bola? To'g'ri. O'ksinma, siqilma. Hammasi zo'r bo'ladi. Sizlar topganinglarni beringlar. Qolganini o'zim ko'taraman. Ana. Agar kerak bo'lsa, qarz olaman. Biron yo'li topilar deyapman-ku. O'g'lim. Shu o'ylab ko'rdim. To'yni ixchamroq qilib o'tkizsak degandim. Dada, aytdim-ku. Sizlarga og'irligi tushmasin. To'yni bor xarajatini o'zim ko'taraman. Ko'nglim orzu havas qilganimdek o'tkazishni istayapti. Niyatim shu. O'g'lim, sen qiynalib qolma deyapman, tushundingmi? Qarzdor bo'lsang, ha biz onang bilan qandoq qilib tinch o'tiramiz? Shuni hech o'ylab ko'rdingmi? Voy, xo'jayin, nimalar deyaverasiz, ha? Fatxiddinni mashinasiga yig'ib qo'ygan puli bor ekan. Shuni berib turaman dedi. Voy, shunaqami? Ha, qolganini oshna og'aynimdan olarman. Ana, bo'lar ekan. Siz qilmang. To'yni o'tkazish mening gardanimda. Mayli dada. Men bora qolay. Tanishlarga taklifnoma tarqatishim kerak. Keyin qarz xurslarni surishtirishim kerak. Duo qiling. Niyating shu bo'lsa, bora qol. Amin. Ilohim, ishlaring barordan kelsin. Aytganingizdek. Alloh akbar. Hay, o'g'lim, vaqtliroq kelgin, ha? Xo'p, xo'p, oyi. Siz ham qayerdagi gaplarni gapirib, bolani tilini xira qilasiz, to'y oldi. Onasi, nega tushunmayapsan-a? Nimaga tushunmayapsan? Dukmanov, eshitaman, o'rtamayor. Ishlar qalay? Yaxshi, o'rtamayor. Kecha vazirlikka borgandimiz. Sen ko'rsatgan jasorating uchun ichki ishlar xodimlari uchun qurilayotgan yangi uylardan birini imtiyozli ravishda berishadigan. Tabriklaymiz. Rahmat. Mana shu bizning xonamiz bo'ladi. Tushundim. Qani, marhamat, kiring, o'tiring. O'tiring sizga. Rahmat. Bizning qizlarimiz kerak-da. Hozir. Mahallamizdagi qizlarimiz, ayollarimiz kerak-da sizga, to'g'rimi? Ha. Demak, Oftobxon Asqarova hamda Feruza Ochilova, Lola Muhsinova. Bu yerda yo'q. Bunisidachi? Hozir ko'ramiz. Bu yerda ham bu. Hozir ko'raychi, ana bu yerga joylashgan bo'lishsa kerak. Hozir, hozir. Mana. Shu yerda bo'lishi kerak. Ha, mana topdim. Hozir. Ha, mana. Oftobxon Asqarova. 1970-yil tug'ilgan. Bilasizmi, mahallamizda 1 yildan beri yashashadi. Mana bunisi Lola Muhsinova, 1997-yil tug'ilgan. Lola Muhsinova nechinchi yil tug'ilgan? 97. Bunisi Feruza Ochilova, 1992-yil tug'ilgan. Nima? Bularning hammasi birga yashashadimi? Bularning hammasi Oftobxon Asqarova bilan birga yashashadi. Juda ham yengil tabiat qizlar. Haligi. Bilasizmi, u yerda faqat Lola degan qizimiz Chashma kafesida ishlaydi. Lekin mana bu ikkalasi hech qayerda ishlamaydi. Oldiga kelib ketuvchilar juda ham ko'p. Asosan, bilasizmi kimlar? Erkaklar. Tushunarli. Haligi
Nargi mahallamizda agar xabaringiz bo'lsa, Diloram deganimiz bor. Voy, rahmat. Kerakli ma'lumotlarni oldim. Sog' bo'ling, yaxshi ishlang. Balki aytib berarman. Ma'lumot so'rab kelishadi, hech narsa kerak emas deyishadi. Tavba qildim. Ha, aytib berardim. Kim qanaqaligini? Tavba qildim. Kelim nima qilsa meni oldimga. So'ramasang, qancha ishlarim qolib ketdi. Tamam. O'tkir. Orqasidan kuzatinglar. Qo'l bo'ladi.